Assalomu alaykum, Mirjalol Media kanalini kuzatib boruvchi chorvachi do'stlar. Mana bugun Surxondaryo viloyatida Oltinsoy qurshovida Shama mol bozorida o'tiribmiz. Mol bozori narxlarini qo'ldan kelgancha ortib borishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun bitta dona like va podpiskani bosib qo'yishni unutmang, zeroki yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz do'stlar. Videomiz prosto udar bo'ldi. Ko'plab talab va istaklar bo'lgani uchun variantga qo'ylarni izlashtirdim va topdim. Videoni boshida ko'rdilaring. Do'stlar, maksimal like bossamiz, inshaalloh biz ijoddan charchamaymiz do'stlar. Telegramda yangi kanal ochilgan bilasizlar. Mol bozorlarining nomerlarini qo'yib boryapman. Kommentariyaga va opisaniyaga silkasini qo'yib qo'yaman, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda ham bomba nomerlarini qo'yib boryapmiz do'stlar. Keyin yana bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Kanal rivoji uchun o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, istalgan summani o'tkazmani ekranda turgan raqamlarga tashlang mumkin. Qaramiz biz videoni boshladik. Mana Shami bozorda ham videosini boshladik mana. Xo'p. Ola qancha bo'lib qoldi aka? 3 kishiga mana. Ko'rinishlar 35 ekan. Kichkinasichi? 32 ekan narigisi. 35 ekan. 3500 ming so'm ekan bunisi. Parolar shaxsiy ekan. Narigisi menda kichkina. 7-8 olib bittalar. 5ga 32 mana. Narigisi 32 ekan. Monolarni ko'raylikchi. Bular qanchadan bo'libdi akalar? 35 ekan. Bunisinichi? 3 million so'm so'rayapman ekan. Shaklari ham katta, bo'ylari ham uzun. Ham semizroq ekan. Kattasi. Yoshi ham katta, shunga yarasha 2 yashar o'qisa. Bunisi birga kirgandir endi. Ko'rinishlar. Mana. 3 million so'm so'rabdi narigimizni. Olachani ko'raylikchi, olachani. Ola qancha bo'libdi aka? Qancha bo'ldi savdosi? Qancha bo'ldi? 37 ekan mana. 3 million 700 ming so'm savdosi bo'libdi. 3 million 700 ekan. Ko'p kishamiz savdosi. 32 ekan. Qara, olani ko'rayik. Ola qancha bo'ldi aka savdosi? 56 bo'layapti. 56 bo'layotgan ekan mana. O'k kishi qancha ketdi bul? 10 million. 10 million 600 ming so'm ketdi shu kishi mana. Mana shu ketdimiz mana buni suydi mana. Bo'ylari yaxshi. Suyaklari ham o'ziga yarasha ekan, yetlari bor ekan. 1 yashar o'kizcha mana. Ko'rinishlar. Hozirgi savdosi 7 tilib bo'ldimi ya? Yo'q, hozirgi savdosi. Real savdosi. Hozirgi savdosi 6.5. Mana buni ko'proq shu egasi. 6.5? Yem ish tugaganda. 6.5 million so'm bo'lgan. Ha, bo'ladi. 6 million 500 ming so'm bo'lgan. 7 bor ekan, kichkina ekan, 30 ekan. Ko'rinishlar. Ular kichkina ekan, 30 ekan, lekin 7 yaxshi ekan, qornar chiqqan ekan-da. 1.5 yashar 9 mana. Ko'rinishlar. Ekovini ko'raylikchi. Ekov qancha bo'ldi aka? 2.5. Bermay turibsiz-a? 7.5 million so'm bo'layotgan ekan mana. Berilmay turgan ekan. 1.5 2 yashar o'tdi. Narigisi yosh ekan, buni sal kattaroq ekan. Yosh bo'ylari bir xil lekin. Buni ikkalasini solishtiradigan bo'lsak, yetlari ham, suyaklari ham bir xil. Ozgina farq qilmasa. Mana. 2.5 million so'm bo'pti. Bu hozirgi savdosi ha? Ya, 7 tilib bo'ldimi? Hozirgi savdosi ekan, 7 tilib bo'lmagan ekan. Realni savdosi ekan. Xo'p. Qancha bo'ldi aka bu? 5 million. 5 million so'm bo'lib turgan ekan mana shu qizimiz mana. 2 yashar qiz mana. Qaroqroq qiz ekan. 5 million so'm bo'lib turgan ekan mana. Mana ko'rinishlar. 5 million so'm bo'lgan ekan savdosi. Qirqni kutdi. U malla qancha bo'lib qoldi aka? 5.5 million so'm so'rab turgan ekan mana. 5.5 million so'm so'rayotgan ekan. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 1 metrdan sal oshadi-da, 1.5lar chiqadi-da. Ko'rinishlar, 2 yashar o'kiz. Xo'p, mana 3 tane ko'rayapti.
Qancha bo'ldi bu yekalasi aka? 54 narga ekan, olamiz mana buni. Ne qo'yamiz? 54 ekan. Qancha bo'ldi bu yekalasi? 5 milliondan bo'pti, 10 million so'm bo'pti mana. 5 milliondan 10 million so'm bo'pti. 1.5 yashar ko'p qizlar mana. Qizlar ham o'ziga yarasha. 5 milliondan 10 million so'm savdosi bo'pti. Yekoni ko'raychi. Bu yeko qancha bo'ldi, jon? Yekoni 7.5. 7.5 so'radi, ha? 7.5 million so'm so'rabdi mana. 1 yashar ko'p qizlar. Birga kirgan, to'g'rimi? Narxi endi 8-10 qo'yiladi-da, chekalasi 5 dan 10 qo'yiladi. 7 tarm bilan so'ragan-da. Narx qo'yishini so'rasak. Buni qancha so'rayapsizlar? Qancha so'rayapti? Buni 3.5 million so'rayapti aka. Bermay turibsa 3.5 millionga. Berilmay turgan ekan mana. 3.5 million so'rayotgan ekan. Birga kirgan ho'kiz. Egasini tushirib ber, egasini tushirmasa kerak. Birga kirgan ho'kiz. Ho'kiz boshini egasi. Zo'r ekan ho'kiz deb. Ha. Egasini tushirma. Shu olachani ko'ray. Qancha bo'pti bu olacha bilmaysizmi? 5.5. 5.5 ekan. Kichkinagina yetlari bor. Ho'kiz ekan. Bo'ylari 80 dan chiqadi, ha? 80 dan chiqadi mana. Bo'ylari mana. Sartın tırla çıkardı. Olur. Kanca bu kaldı bu laka? 43, 44 bu durgan ya. Bir yaşar hük kız. Boyları yaksı, boyları birden uzun da. Bir onlar çıkardı. Bir yarım yaşar hük kız eken. Tağa kanca buldu hük kızınız? Tağa. Barodası yaksı eken. Nargın eken bunun gam. 4 milyon 300 milyon sorup durgan eken. Bunun boyu kaltaroq da. Mana bundan ko'r. Bundan ko'r kaltaroq. Bunun boyu mana. 4 million 300 ming so'm so'rab turgan aka. Bekoni qanchadan so'radi aka? Nargi buni. Yekalasi aka. Qanchadan so'ra? Qolmayapti ishlasi. Narx aytyapsizmi? Qolmayapti deydi. Narx aytyapsizmi? Nech puldan aytasiz? 5 milliondan aytilayotgan ekaningizni, 10 milliondan aytilayotgan ekan. Xo'sh. Bobo, qancha bo'ldi o'kizingiz? 48 qilyapti, ha? Bermay turibsiz, ha? O'z qancha narx qo'ydingiz, narx qo'yilish? Ha, 2 kashur. 6 deyapsiz. 2 ga kirgan, ha? 2 ga kirdi, ha? Yo'q, zo'mi? Zo'mi, shoxus bitgan ekan-da? Ha? Mana shoxus ekan. Shoxus. Shoxa qarab. Yeke bir kiti yuramiz. Bo'ylari kaltaroq 90 santimetrlar chiqadi bu. Birga kelmaydi lekin. Oq tarafini ko'rsatdim. Mana ko'rishlar. Yaxshi yomonmas. Yetlari bor lekin. Qonlar tashigan ekan. Shu ko'raylikcha mana qorasini. Bu qancha pul tog'a? Ko'rishlar. 9000 qancha bo'ldi tog'a? 55 ekan. 5 million 500 ming so'm turgan ekan mana shu pulga. 5 million 500 ekan. 1.5 yashar ho'kiz mana. Do'stlar. Uylar 90-lar chiqadi-da. Birga kelib kelmay qoladi. Kalli ko'rak, kalli. Kallar kam chiqadi o'zi. Qancha bo'ldi aka ho'kizingiz savdosi? 6.5. Onasi necha? 54 ekan buni. 6.5 million so'm so'rab turgan ekan kalimiz mana. Mana bo'ylarida mana undan farqi bor ana uzunroq bo'lgan, suyagi kattaroq, yo'g'onroq bo'lsa-da. Bo'limining nuqsi. Qorodan yaxshi. Qancha qoldi aka o'kis? Kichkinagina 1 metrlar chiqadi o'kis, 1.5 metr. Qancha bo'ldi? 12.5 ekan mana bu bilan ola bilan mana ikkalasi 12.5 million so'm turgan ekan lekin olamiz qandaydir suyaklari yo'g'on kattaroqdan undan ko'ra mana ko'rinib turibdiz kamerada ham buniki yaxshiroq buni mana shu tortadida buni ko'rayik qorani ko'raylikchi qorani 2 yashar
Sizga telefon qilay deyapman, telefoningiz yo'q. Aka qancha bo'ldi? U aka. Qancha bo'ldi savdosi? 6 million 700 ming so'm bo'lib turgan ekan. Bo'lmaydi-da bu yer. 6 million 700 ming so'm bo'lib turgan ekan. Mana. Bor, o'tgan kundan beri juvoshida, bir juvosh emas. Kalin ko'rinishlar. Kalin ko'rinishlar. Qancha bo'ldi, baba? Ukajon, ikkalasi 12 million 700. 12 million 700. 12 million 700. Mana buni semizroqdan nariqdan ko'r. Kattaroq. Boylari nariq uzunroq, ozgina uzunroq. 22 so'm. Mana 1 metr, 1.5 santimetrlar chiqadi bu. Nariq 1.10 lar chiqadi. 5 santimetrlar farqi bor ekanlar. Bular bor ekan. Bular nechi puldan bo'libdi aka? Savdosini bilmaysizmi? Ha? 83 dan so'rayapti. Bu ikkalasini? 83 dan ekan. Ola bilan bor ikkalasini. 83 dan 8 million 300 ming so'mdan bo'lib turgan ekan. Nargi ola chiroyli bari, bo'ylari qora, ozgina uzun. Lekin nargi semizmi? Ko'rayapti. Qancha bo'ldi, tog'a? 1 metr bo'lsa 8 ga. Hozir yangi savdo turgan ekan. 8 millionga berilmay turgan ekan. Bo'ylari yaxshi. 1.15 lar chiqadi bo'ylari. Parolasi ham chiroyli ekan lekin. Yeti ham bor o'ziga yarasha. Mana ko'raylik-chi. Semdiroqanda yaxshi boqil. Bu savdosi qancha bo'libdi? 13. Bermayapsiz-a 93 ga. Berilmay turgan ekan bular. 9 million 300 ming so'm bo'lib turgan ekan. 2 yashar 9 man. Ha. Voh, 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 shoq ekan. Qanchadan bo'ldi, jon? 8 ga. 10-chi? 7.5 ga. Nargisi 7.5, bunisi 8.5 ekan, bunisi semizroq. Bo'yi bir xil ekanasi. Bir nima ranglari bor ekan. 1.20 lar chiqadi bo'yiga keladigan bo'lsa. Ikkalasi ham 1.20 dan chiqadi. 2 yashar 9 lar mana. Ko'rinishlari. 9 ham kelyapti bitta. Tog'a, bu 9 qancha bo'ldi? 9 million so'm bo'lmasin mana. 9 million. Anov Angusani sotib ketdim-a, Avlikomida. Nechi puldan sotgandingiz? 700 ta oldingmi? Ha. 15 ming. 15 ming sotgan ekan-da. Hali rasmini qo'yaman. Bunisi qancha bo'ldi? 9.5 ming. Bizga ikkalasi bir xil. 2 dollar ekan bo'ldi. Tog'a qancha bo'ldi o'zingiz? 6.5 million so'm bo'lib mana shu. 6.500 ming so'm. 6.500 ga kechirib qo'ygan. Ey, savdosi bo'yam sizda. Ularni toshqin. Ularni ham ko'rayik, ularni ham pardasi chiroyligini. Chiqaring, matras. Ola qancha bo'ldi? Savdosi aka? 85 ga bermagan mana, 8 ga so'rayapti. 85 yetilib bo'lgan ekan, hozir 8 million so'rab turgan ekan. 500 ming taylab qilibdim men. Hal gash savdo bo'lgan yo'q lekin hal soatimiz 8 dan o'tdi-yu. 8.5 dan bo'ldi da soatimiz mana. 8 million so'rab turgan ekan hozir yarim savdo. Oralar ko'rak, oralar. Qancha so'rab turibsiz aka? 9 million 300 ming. 300 so'rab turgan ekan mana shu qizimdan. So'rayotgan akadan so'radim. Yetlari yaxshi ekan, hali tayyor bo'lmagan, yetilib tayyor bo'lmagan. Yana ham boqiladi. Bo'ylari 1.20 lar chiqadi mana. 9.5 ga so'rayapti hozir yana. Shu qiz bor ekan, keyin kattaroq ekan. Qancha bo'ldi aka savdosi?
10.5 10.5 million so maga limuzin güzel ekan. Mana limuzin güzel ekan. Bunday qas uzun ekan-da, yetib ham boragan shunga yarasha yaxshi. 1.25 lar chiqadi bo'yi. Bu yerga keladigan bo'lsam. 10.5 million so savdosi uchun. Mana buni ko'ramiz. Qornar chiqqan ekan. Bo'ylari 1.15 lar chiqadi mana. Qancha bo'ldi, taqa? Qancha bo'lib ketgan ekan? Bu savdosi tutdi deb aytmayapti bunlar. Shu buni ham shu shundan sal farq 10 million deylik, 10.5 million musun bo'lsa bu 10 million deylik. 2 yashar, 3 yashar. Mana 3 ga kirgan o'kizlar. Ola ketdi, ketdimi deymanda 8 millionga. Voy, 8 million deyapti, ketekin. Mallangu. Qancha bo'ldi bu? Qancha so'radi aka? 10 million 200 aytilik ekan. Qancha so'rash? Sorama, 10 million 200 ming aytilik ekan aka. Ondaq. Sakirib ketdim-da. Eshitmadim-a. 10 million 200 ming aytilik. Aka ko'rib qanday mana men aytibman. Zo'r bo'ldi. Qani qana? Chip bizga. Qancha bo'lar? 12 mana. 12 million so'm bo'pti mana. Qizimiz. 12 million so'm bo'pti. Shu qizimiz bitta mana 8 million bo'lar ekan. 12 million so'm bo'pti. Abram aka, nima aliyaqa? Ko'rinishlar. Bizlarning ko'rinishlar mana. Mana ko'rinishlar chiroyli. Ular kimdan ekan? Sizlardanmi? Rahim bilmaysizlarmi? Sizdan emasmi? Rahim bilmasingizdan shunday kimdan? Zo'rma? Ayrib qilyapsanmi? Siz nima deysiz? Bo'lyapti deyman ishlar. Har sohaga nosib o'tasizlar, obuna olib qo'yasizlar. Kattaroq bo'lmoqlarni ko'raylik. Kimdan ekan sizdanmi? Kimdan ekan? Sizlardanmi? Necha pul bo'ldi? 1.5 million so'm mana shu qizman. Aslida semagan o'qizman. Kam chiqdi-da bugun ham bozor uchun kichik kamayib qoldi mollar. 1.5 million so'm mana shu qizman. Qo'ylar 1.20 lar chiqadi. Yetyapsa yigit. Semagan mana ko'raylik bolani. Qozidanmi? Nech pul bo'ldi? Yo, 5 pullik bo'ldi, o'zinga tushadigan nech pul. Narx savdolashyapti-da. Mana bundan bir xil desa, 11.5, 12 lik ko'p qilma. Ha, 7-8 qolmaydi. Ular bor keyin. Mana bular bor. 11.5 million so'm bo'lgan savdosi. Bu joyda. Mana ke. Ochdimi yo'q? Ko'rinishlar. Bunlar yok ekan, bitta yekta balığı.